Onasiz qolganlar to'ymaydi yig'lab. Ona bor dunyoda, yashash boshqacha. Odamda martaba, obro' bo'lsa ham, qo'lida millionlab puli bo'lsa ham, yonida otasi hayot bo'lsa ham, ona bor dunyoda, yashash boshqacha. Onalar doimo hurmatda bo'lsin. Farzandin baxtini albatta ko'rsin. Yetimlik dardini azobi qursin. Ona bor dunyoda, yashash boshqacha. Yetimlik dardini yetim biladi. Uning bu dunyosi bir kam bo'ladi. O'zidan o'tganni o'zi biladi. Ona bor hayotda, yashash boshqacha.